إبن قيم رحمه الله يتكلم العبد سائر لا واقف فإما إلى فوق وإما إلى أسفل وإما إلى أمام وإما إلى وراء وليس في الطبيعة ولا في الشريعة وقوف البتة مع دار رجل صالح أول درس إبن قيم رحمه الله يتكلم tinimsiz sayrda hech qachon to'xtab turmaydi bir lahza ham odam to'xtab turish yo'q yo tepaga qarab ketyapti odam yoki pastga qarab ketyapti ya'ni yo jannatga qarab ketyapti yo do'zaxga qarab ketyapti o'rtada to'xtab qolish yo'l yo'q yo oldinga qarab ketyapti ilg'or bo'lib oldinga qarab ketmayotgan bo'lsa bilingki orqaga qarab ketyapti hamma sohada iymondami ilmdami amaldami hamma narsada oldinga qarab ketmayaptimi odam men avvalgidek turibman degan gap yo'q orqaga qarab ketyapti tabiatda ham shariatda ham albatta to'xtab turgan narsa yo'q deganlar subhanalloh qarang mana bu narsa qanaqangi kavniy ilmlarni fizikani shariy ilmlarni kuchli ikkalasini bir biriga bog'layapti rostdan mana bugungi kunda albert enshten ham bu gapni aytib o'tib ketgan borliqda to'xtab qolgan jism yo'q olloh oyatda aytib qo'yibdi bu nazariyanitogqa qarab jim turibdi deb o'ylaysiz bulutdek suzib yuribdi holbuki tog'lar ham degan chunki masalan yer bilan qo'shilib suzib ketyapti koinotni ichida oldida jim turgan jismga qarasangiz ham ichida tinimsiz harakat bo'lyapti molekulalar atomlar elektronlar protonlar yadrolari atrofida hammasi aylanib to'xtab turgani yo'q bulutdek suzib yuribdi hamma narsa atrofda koinotda hech narsa to'xtab turgani yo'q to'xtash bilan borliq vujudga kelmaydi borliq harakat ustiga qurilingan kovniy qonunmikan ibn qoyim aytyaptiki ana shu tabiatda ham to'xtab turgan narsa yo'q bo'lganidek shariatda ham to'xtab turgan narsa yo'q ya'ni siz jannatga ketmayotgan bo'lsangiz aniq do'zaxga qarab ketyapsiz endi bilib olavering o'ziniz kunligingizni qarab qayerga qarab ketayotganingizni oldinga qarab ketmayotgan bo'lsangiz hamma sohada orqaga qarab ketyapsiz iymoniy sohadami ilm sohadami tepaga qarab yuqorilamayotgan bo'lsangiz pastga qarab tushyapsiz tubanlikka qarab hamma narsalar ana shu nafsni tanish degani mana odam o'zligini tanishi kerak men to'xtab turmas borliq singari meni nafsim ham tinimsiz qayerga qarab turib ketaverarekan demak o'ylashim kerak men o'zimga qarab qayerga ketyapman men op mana shuni odam o'ylashligi kerak siz sezmasangiz to'xtab turibsiz degani emas man aytyapmizku si, si so, biz bir yilni ichida qarang uch yuz oltmish besh kun bo'lsa quyosh sistemasini ¿no? bir marta aylanib chiqamiz tasavvur qilyapsizmi ¿no? bu juda katta masofa bu o, biz hozir agar moshinada aylansak uni bir yilda aylanib chiqolmaymiz lekin yerni kurrasida o'tirib olib quyosh sistemasini bir yilda bir marta aylanib chiqyapmiz sezganimiz yo'q buni to'g'rimi lekin aylanib chiqyapmiz mana ana shunga o'xshab siz ham hozir <laughs> sezganingiz yo'q lekin ketyapsiz qayerga qarab turib jannatga qarabmi do'zaxga qarabmi ketyapsiz to'xtab turganingiz yo'q quyoshni ichida biz galaktikani aylanib chiqamiz galaktikani tushimizda ham aylanib chiqolmaymiz aslida lekin quyosh bilan birga aylanib ketyapmiz sezmasak ham shariatda ham xuddi shunday biz o'tirganimiz yo'q yo jannatga qarab sayrda ketyapmiz yoki do'zaxga qarab shunga qarab odam o'zini tanishligi kerak